Assalomu alaykum, hurmatli Kaliforniya qizil chuvalchang muxlislari. Mana bugun inshaalloh chuvalchanglarimizni klientimizga joylab olib beramiz. Inshaalloh mana bunday zich holatda. Chuvalchangga biogamizga qiziqayotgan o'rtoqlar, maslahatlar mutlaqo tekin, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Inshaalloh chuvalchanglarimizni hozir ko'rsatib o'tamiz bir sira. Zich holatda. Bu ham o'zlari chuvalchang ko'paytiraman deb chuvalchang olib ketyaptilar. Qanday oling, qancha chaktirdi? Bo'ldi, keyin terasiz u. Somonni olib tashlang yuzini. Chuqur olmang ko'p. Mana 10 cm, 15 cm otga yangi oziqaga chiqadi chuvalchanglar. Shunday holatda chuvalchanglarni yetkazib beramiz klientlarimizga. Mana o'rtoqlar, mana urug'lar, mayda lichinkalar bilan chuvalchanglar. Hozir ko'rinsa ko'rsataman, desa ekranga, telefonga qanday ko'rinyapti. Mayda lichinka, oq lichinkalar ichida go'ngga joylashib olgan. Mana shu holatda hozir chuvalchangga qiziqayotgan o'rtoqlar bemalol olishlari mumkin. Hozir ayni moment urug'lab lichinka ochib chiqqan payti. Mana bu ham o'tgan safar 2 kvadrat olib keldilar, mana bugun ham 2 kvadrat olib kelyaptilar. Chuvalchang biznesini, biogas biznesini yo'lga qo'yaman deb. Inshaalloh. Firmalari bor ekan o'zlarini biogaslarni yetkazib, inshaalloh biogas bilan o'zimizda teplitsalarimiz ko'p, o'zimning yerlarim bor deyaptilar, o'shandan foydalanaman deyaptilar. Shuni yo'lga qo'yaptilar. Chuvalchang, biogas kerak, mana biogaslar ilanganlari ham bor, mana bu holatlar ankalankalar ataydi. Biogasga chuvalchangga qiziqayotgan, olaman degan o'rtoqlar bo'lsa, ekran nomerlarini qo'yib qo'yamiz. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. E'tiborlar uchun rahmat. Videolar yoqqan bo'lsa, like tugmachalarini bosib qo'yamiz, videomiz keng tarqalishi uchun. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.